Akalar, shu o'tlarni ichidan sizlarga bitta zo'r video qilib beraymi? Qani, videomizni bosh qahramoni bu yoqqa buyini amaga qatyapsanmi? Voy, ko't telefoningga, voy, бля. Kunim mana shu мусор iPhone'ga qoldi, сука, бля. Meni kechir, kechir meni, kechir. O'zimni Pocahontasdek his qilyapman, ish qilib. Chahmayda bu, ha? Deb больница da yotmasam bo'ldi, oyog'im osmondan qilib. Ke, do'stim, bu yoqqa. Ey do'stim, ey do'stim, imkoning pimkoning bo'lsa, ko'zini qaranglar, aylanib ketyapti. Hozir xayolida ming xil narsa o'tyapti shekilli. Savol javobim erta keldi deyapti. Tavba qilib o'tirishini qaranglar. Shu kallasini chiqarib miyamni uzvasa. O'zbekistonda bo'lganda futbol o'ynardim, Amerikadaman, meni futbol qilishadi qamoqda. Bizga hattoki student bo'lib toshbaqalar o'qigani kelyapti, akalar. Mana qaranglar, do'stim, pre-trip inspectionda o'rganasanmi? Varaq beraymi senga ham o'rgangani? Nimalarni o'ylayapti ekan? Bundini teshigini qaranglar, odamni rahmi keladi, aylanib ketdi. U yerda o'zing o'lib qolasan, biz bilan do'st bo'l, boqamiz seni, aylanib ketdi, senga bunaqa qora futbolka beramiz, Turan сидел номер один deganida. Pom pom. Amerika uchun bitta video qilib qo'yay, bo'lmasam noto'g'ri tushunishlari mumkin, meni baribir kuzatishyapti. Men hayvon, I like animal.